Prezident xalq qabulxonalariga joriy yilning 1-choragida tadbirkorlardan yer ajratish, gaz, elektr va suv ta'minoti, qishloq xo'jaligiga kredit, soliq kabi masalalarga 16 mingta murojaat tushgan. Uning 2 mingga yaqinida mansabdorlarning xatti-harakatlaridan norozilik bildirilgan. Shu kabi holatlarni bartaraf etish maqsadida davlatimiz rahbari tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra, respublikamizning har bir tuman shaharlarida bosh vazirning tadbirkor qorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari tashkil etilishi belgilandi. Toshkent viloyatining Parkent tumanida o'tgan uchrashuvda hududda faoliyat olib borayotgan ishbilarmonlarga uning ish yurituvi va afzalliklari tushuntirildi. Tadbirda Toshkent viloyat hokimligi, savdo-sanoat palatasi vakillari va Yuqori Chirchiq hamda Parkent tumanlarida faoliyat olib borayotgan ishbilarmonlar ishtirok etishdi. Berilgan ma'lumotlarga qaraganda, bosh vazirning tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari biznesmenlarning, shu jumladan chet ellik investorlarning murojaatlari bilan ishlashni tashkil etish sifati va tezkorligini oshirish, ular bilan ochiq va to'g'ridan-to'g'ri muloqotni ta'minlash, muammoli masalalarni joyida hal etish imkoniyatini yaratish bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston savdo-sanoat palatasi raisi o'rinbosari Jahongir Mamajonovning so'zlariga ko'ra, endilikda ishbilarmonlar har qanday masala bo'yicha hokimlik yoki qator turdosh organlarda sarson bo'lmaydilar. Qabulxonalarda ularning muammolari bir zumda hal etiladi. 3ta bo'g'im bor. Tuman, viloyat va kotibiyat, respublika degan. Sizlarni murojaatingizlar mana hozirgi Parkent tuman shu qabulxonada qabul qilinadi. Uni 2 kun ichida bu yerdagi mutaxassislar o'rganib, tegishliligi bo'yicha tuman miqyosida tegishli vazirlik idoralarini belgilaydi va ularga chiqazadi. Bu 2 kun ichida bo'layotgan gap. Murojaat agar egasini topib, tuman miqyosida hal bo'ladigan bo'lsa, murojaatni shu viloyat tuman miqyosida ko'rib chiqish uchun jo'natiladi. Va bunga 7 kun vaqt kerak bo'ladi. 7 kunda sizlar o'z murojaatingizga javob olishingiz to'g'ri keladi. Mumkin bo'ladi. Yangidan tashkil etilayotgan bosh vazirning tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari haqida to'liq ma'lumot berilgandan so'ng bevosita ochiq muloqot shaklida savol-javoblar boshlandi. Aytish kerak, bugun Parkent tumanida 6 mingdan ortiq tadbirkorlik subyekti faoliyat olib borayotgan bo'lib, ularning 3 mingdan ortig'i fermer xo'jaliklari hisoblanadi. Turgan gapki, ularning qariyb yarmidan ko'pida ma'lum bir muammolar bor. Bularning aksari yer va kredit olish, kadastr, qurilish, ta'mirlash ishlaridir. Qurilish masalasidagi, kredit masalasidagi muammolarimiz to'g'ridan-to'g'ri bosh vazirga murojaat orqali hal etilishi osonlashtirildi. Oylab, yillab hal bo'lmay turgan muammolari bir hafta davomida o'sha mutasaddi tashkilotlarga orqali xalqqa berishda amaliy yordamlari qilib kelyapti. Mana hozir bizga qabullarda bo'lding ham rahmat aytamiz. Shuni mana bizani qabul qilib dardimizni eshitib, bizaga yordam berayotganliklari uchun. Muammolarimiz, masalan, eksportimiz oqsavatdi. Mana bizada juda chiroyli xalqimiz uzumlar yetishtirib beradi. Shuni biz jahon miqyosiga olib chiqa olmadik. Eksportimiz muammosini yechishdi. Bosh vazir qabulxonasi bizga yordam beradi degan umidda biz. Yana shuni qo'shimcha qilish kerakki, Toshkent viloyatining Parkent tumani bosh vazirning tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi foydalanishga topshirilgan dastlabki hududdir. U yerda fuqarolar bilan ishlash uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Shiram va keng xonalar, videokonferens aloqa uchun maxsus qurilmalar va barcha yangiliklar joylashtirilgan info burchaklar. Toshkent viloyatining 22 shahar tumanlarida O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari tashkil etildi. Hozirda qabulxonalarda biznesgov.uz sayti orqali elektron tarzda murojaatlar qabul qilinib, vakolatli organlar ishtirokida ko'rib chiqilmoqda. Ushbu farmon qabul qilingunga qadar joylarda tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqishda yagona tizim mavjud bo'lmagan. O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari orqali bevosita ko'rib chiqilish imkoniyati yaratildi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qabulxonalar tadbirkorlar manfaatlarini himoya qilishda munosib ko'makchi bo'la oladi.